Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana Qulpuna ko'chasi chiqyapti. Bizda итальянский qora shahzoda ko'chatlarimiz bor. Ko'pchilik savol beradi, aka, bu erta bahor meva beradi, shu bilan bermaydi deydi. Bu erta bahor, yozda, kuzda, agar парник da bo'lsa, qishda ham beradi. Mana sizlarga hozir isboti bilan ko'rsataman. Bugun 12 noyabr. Mana ertalab soat 10-11 bo'lyapti. Mana bu mana gullari. Mana bunda mana hattoki sovuq urgan mevasigacha bor. Парник dan ko'chirilmagan, ochiq поле dan. Mana bu tomonda mana ishchilar ishlashyapti. Mana shu yerga hozir 50 sotik joy tayyorlayapmiz. Bu yoniga ежевика ga ham joy tayyorlab qo'yganmiz. Ежевика ko'chatlarimiz ham bor sotuvda, uni ham videoga qo'yib o'tamiz. Buni faqat buni ekkandan keyin ko'pchilik e'tibor bermaydi. Buni parvarishini to'g'ri qilmaydi. Mana ko'chatlar baquvvat. Ko'chatlarimizda muammo yo'q. Agar xohlovchilarga yetkazib ham beramiz kelishilgan holda. Buni parvarish qanday bo'ladi? Xomtak qilish kerak buni ekkandan keyin asosan. Mana shu ko'chat ekildi. Mana bunaqa eski shoxlari, mana mevani olgandan keyin сразу qilish kerak buni. Ortiqcha bola qo'ymash kerak buni. Mana eski barglarni mana shu holatda bitta tozalab qo'ysangiz agar 10 kun, 15 kunda yana bitta meva chiqarib, mana tugaveradi. O'rtasidan yangi meva chiqadi, tugaveradi. Shu parvarishni to'g'ri qilish kerak. Ko'pchilik ekyapti-da, buni unaqangi qilib yuboryapti, bachkilatib yuboryapti. Unda hosil bermaydi. Keyin sug'organda ehtiyot bo'lish kerak. Mevaga suv tegmash kerak. Suv tegsa chirib ketadi mevasi. O'sha suv tegmaydigan qilib, o'sha holatini olib ekish kerak. Yoki bo'lmasa bunaqangi holatda tomchi usulda to'g'irlash kerak yerlarni. Agarda kimgadir shunaqangi итальянский qora shahzoda ko'chatlar kerak bo'lsa, ежевика ko'chatlari kerak bo'lsa, ekran ostidagi telefon raqamiga telefon qilishlari mumkin hamda bitta like, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.